Boboy, men ishga ketdim. To'xta. Bugun ishga bormaysan. Qo'shninikida hashar bo'lyapti. Bor qaralashib ol. Qanaqa hashar? Hasharga kirib vaqtimni o'tkazgandan ot ko'chaga chiqsam 3-4 so'm pulli bo'lib kelaman. O'tirmay kel, ikki og'zim gapim bor senda. Bo'la. Bu qo'shniligida oqibat qilib ozgina hasharga qatnashib qo'ymasang bo'ladi. Biz davrimizda manaqangi tom suvoqlarda mahallani bolalari chiqib, somonlarni loylarda aralashtirib, loyga bulanib mehnat qilishardi. Ha, bo'pti. Hasharga kiraman siz aytganingizni qilib. Pensiyangizdan bugungi topadigan pulimni berasiz. Bo'ldi. Oqibat uchun beraman. Sallarda yo'q, xolos oqibat. Ammo pul berganimni qo'shniga aytib yurmagin. Qani, yurchi? Bobo, to'xtang, sizga ishonch yo'q. Menga oldindan bering pulimni. Hashardan keyin yo'q deb turibman. Mana 100 ming, qolgan keyin beraman. Yur. Hech kim yo'q hasharda. Qo'shni. Oho, kelaveringlar. Nariga qo'shni ham hasharga chiqdi shekilli. Kim qo'shni? Alaykum. Ko'rmaysan, bu nevaram qo'yarda qo'ymasdan qo'shniga hashar bo'lyapti ekan, oqibat qilib berib chiqdi-da. Yaxshi chiqibsizlar, qo'shni kechirasizlar-ku, bizga hashar kerak emas edi. Bu tomga loy bosasiga qiynalmaysizmi o'zingiz? Bitta o'zingiz ko'ring. Boshliqni davri o'tganligi uchun mana bu yangilik bo'libdi. Yana beton chaqirtirdim. Buni ikki kishi Xudo xolasa 100 kvadrat joyimizni 2 soatda quyib ketishar ekan. Bu sinovdan o'tganmi, yorinlarni etmaydimi ish qilib? Xudo xolasa qo'shni 10 yilga garantiya berishyapti, tijorat qilmaydi. Qimmat qilib ketmaydimi ish qilib? Yo'q, kvadratini 45 mingdan qilib berishyapti. Hamma mahsulotlari ichida men suv berdim, it to'k berdim, bo'ldi. Bobo, men yuraverdim ishga. To'xta. Pulni ber menaqqa. Men bu jiyanimni pul berib hasharga chiqarib turdim. Ketib borishini qarang. Apga menaqa pulni. Asta nomeringizni qo'yib qo'yapmiz aka. Aloqaga chiqib yuborishaveradi. Sizlarga omad yetib bo'lishni. Bu pulni O'zbekiston bo'ylabmi? O'zbekiston bo'ylab xizmat qilishadi. Ana, ketdi endi. Pulni oldirib tashlab hina qildiring Ha, shuna qildirish kerak. To'g'ri bo'ylar. Xo'p.